Assalomu alaykum hammaga. Men bugun sizlarga yana bir boshqa mashq ko'rsatmoqchiman. Mana shuni turib olamiz. Mushukdek. Oyoqni qo'lda yelka kiyimida turadi. Qo'llarni oldinga cho'zamiz. Belni oldinga tashlaymiz. 5-6 sekund shunday turamiz. Keyin orqaga cho'zilamiz. Bunaqasiga 5-6 sekund turamiz. Yana belni oldinga tashlaymiz. Yana orqaga cho'zilamiz. Bu mashqni kamida 20-30 ta qilamiz.